Odatda shaxs shunday turib olsa, u o'zidan nimandir yashiryapti yoki o'zini yopib oldi deb talqin qilamiz. Aslida esa qanday? Psixologlarning aytishicha, bunga turli xil sabablar mavjud bo'lishi mumkin. Sabablardan biri bu xonaning harorati sovuqligi. Aynan xonaning harorati sovuq bo'lsa, o'zimizni isitish uchun ham ushbu jestdan foydalanamiz. Keyingisi esa qo'rquv. Aynan qo'rquv vaziyatda o'zini tinchlantirishni xohlagan inson shunday jest bilan turib oladi. Bir so'z bilan aytganda, bu imo ishoraga aniq talqin yo'q. İmo ishoralarining talqini shaxsning xarakteriga yoki vaziyatga bog'liq. Shu sababli imo ishorani talqin qilayotganda birinchi o'rinda suhbatdoshni boshidan oxirgacha kuzating. Unutmang, so'zda aldayotgan shaxs imo ishorada o'zini kimligini ko'rsatadi. Buni aniqlash esa o'z qo'lingizda.